Telefon uchun ham promokod bering deganlar uchun bugun sizlarga qimmat mahsulotlar uchun 90 ming so'mlik promokod beraman. Siz esa videoga like bosib bizga obuna bo'lsangiz bo'ldi. Buning uchun Uzim Marketdan 1 400 000 so'mdan ortiq istalgan mahsulotni tanlab olamiz. Men Samsung A15 telefonini tanladim. Rasmiylashtirib bo'lgandan so'ng to'lov usulini Nasiya savdoga belgilab, promokodga shu promokodni kiritsak bizga 90 ming so'm chegirma qilib beradi. Aytgancha kommentariyada siz uchun 40 ming so'mlik promokod ham qoldiraman.